Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatib borayotgan tomoshabinlarimiz. Ro'za ayyom kunlari qiynalmasdan o'tkazyapsizlarmi? Sog' salomat hayitlargacha yaxshi kunlarda ko'rishamiz, Xudo xohlasa. Hammaga nasib qilsin. Sihat salomatlik, yaxshi kunlar doimo. Bugungi bu videomizni biz sizlarning ko'plab talablaringizga binoan, savollaringizga binoan surunkali nafas yo'llari, o'pka kasalliklarida qanaqa tahlil tekshirishlar qilinishi zarur, davlat talab standartlari bilan shart qilib qo'yilgan. Shu to'g'risida gaplashamiz. Bu surunkali nafas yo'llari va o'pka kasalliklarida qilinishi kerak bo'lgan davlat talab standartlari bilan belgilab qo'yilgan tahlil tekshirishlarni kim, qayerda, qachon, qanday qilishligini man qisqa, aniq qilib aytib o'taman. Demak, avvalambor bemor odam, xasta odam birinchi bor o'zining oilaviy shifokoriga murojaat qiladi. Agar u surunkali kasallikka ega bo'lsa, demak, fizikal ko'p tekshirish, tashqi ko'krak tekshirish, o'pka o'tkazuvchanligi, nafas tekshirish, nafas olishini paypaslab, perkussiya qilib, o'pka ekskursiyasi, o'pkani eshitish va hokazolar bu oilaviy shifokor, demak, yoki murojaat qilgan shifokoringiz fizikal tekshiruvlar deyiladi. Bu obyektiv va bemor savollariga javoblar, subyektiv shikoyatlar, anamnezlar, bu majmuasi shundoq. Bu tarozining bir tarafi. Ikkinchi tarafida zarur bo'lgan 5 ta, 8 ta tahlil tekshirishlar borki, ular albatta rejali ravishda qilinishi kerak. Biz hozir rejali kasallar to'g'risida gapiryapmiz. Shoshilinch kasallar o'z joyida, navbatchi shifokor yoki har tez tibbiy yordam ko'rsatilib, shifoxonaga olib boriladi va ahvoli yengillashtiriladi va reja qilinadi. Nima qilish? Davo rejasi. Demak, biz hozir rejali kasallar haqida gapiryapmiz. Endi tahlil tekshirishlar birinchisi albatta bu surunkali nafas yo'llari va o'pka kasalliklarida bu balg'am tekshirish. Balg'am tekshirish yoki bemorda oilaviy shifokor ko'rikda bir martalik shpatel bilan tomog'ini ko'rib, tomog'ida agarda nayot bo'lsa, ya'ni yiringlar va har xil toshmalar bo'lsa, u demak tomog'idan o'sha joydan ikkita ekishga, demak tampon bilan ekish olinadi passiv bak laboratoriyaga. Bu mikrobakteriyani tekshirish, uning antibiotikka ta'sirchanligini aniqlash uchun. Bu narsa ham qilinadi oilaviy shifokorni oilaviy poliklinikada yoki markaziy poliklinikada. Buni qilishdan ozgina talabi bor. Shartli talab bu. Bemor oxirgi 2 hafta, 1 oyda antibiotik olmagan bo'lishi kerak. Agar antibiotik olgan bo'lsa, antibiotik ichmayotgan bo'lsa, unda bu tomoqdan olingan surtmaning, ekish surtmasining klinik ahamiyati pasayib ketadi. Ya'ni haqiqiy patogen shu yallig'lanish tomoqda chaqirgan birlamchi yo ikkilamchi chaqirgan patogen mikrobni, bakteriyani aniqlab bo'lmaydi. Bu shunday tomoni bilish kerak. Demak, bemor 5 kun, 3 kundan ziyod shamollash davom etsa va xuruj bersa, surunkali bronxiti, obstruktiv bronxiti va boshqa bronxitik kasallik va hokazo, unda antibiotik olishdan oldin oilaviy shifokorga kelib, markaziy poliklinika, tuman poliklinikasida, demak, shunda surtma olinishi kerak ekishga. Endi ikkinchisi bu albatta balg'am tekshirish. Balg'am bir martalik va ko'p martalik tekshiriladi. Makroskopik, mikroskopik va bakterial ekishga beriladi. Bu ham oilaviy poliklinika, markaziy poliklinika maxsus yo'llanma bilan hozirgi kunda bu sil kasalliklar markaziga yuboriladi. O'sha yerda bak laboratoriya hozircha faoliyat yuritadi. 3 kun, 5 kunda javobi keladi. Endi keyingisi bu rentgen tekshirish. Rentgen tekshirish albatta asoratlashmagan, 3 oyda, 6 oyda qaytalanmagan, O'pka, nafas yo'llari yallig'lanishlarida ahamiyatli. Agar asoratlashgan bo'lsa, misol uchun, bizlar ilgari surunkali deymiz, hozirgi kunda bunday tushuncha dunyo xalqaro kasalliklar klassifikatsiyasida yo'q, bu qaytalanuvchi pnevmoniya deyiladi. Hamma pnevmoniya to'rtta bosqichni patologik anatomik bosib o'tgani uchun hamma pnevmoniya pnevmoniya deyiladi. Qaytalanuvchi, tez qaytalanuvchi va qaytalanuvchi deyiladi va demak, gospital, no gospital. Endi buni balg'amni ekishga yuborgandan maqsad shunday: agarda sizda asoratlashgan, demak, bronxiektatik kasallik, emfizema, atelektaz yo bo'lmasa boshqa кавернозный va boshqa asoratlar, surunkali obstruktiv bronxit, bronxial astma bo'lib yana asoratlashsa, balg'amda demak, yiring yoki boshqa o'zgarishlar paydo bo'lsa, unda ekishga yuboriladi. Bu ham shart qilib ko'rsatilgan. Hech bo'lmaganda har bir xurujda agar balg'am shunaqa качественный o'zgarishlarga ega bo'lsa, bu judayam zarur. Antibiotik tanlashga bekorga ko'p antibiotik olish juda xavfli. Hozirgi kunda har xil antibiotik olish natijasida, ta'sirchan bo'lmagan antibiotik olish natijasida kerakli bo'lgan mikroflora yo'q bo'linib, nafas yo'llarida zamburug'li kasalliklar rivojlanadi. Ayniqsa, bularning xavfli darajalari ko'p. Shuning uchun aspergilyoz degan ayniqsa gruppasi bor, juda xavfli mikozlar hisoblanadi zamburug'lar. Keyingisi bu demak, rentgen tekshirishlar. Rentgen tekshirishlar bular asoratlashmaganda rentgen qilinadi. Agarda asoratlashgan bo'lsa, МСКТ, buni tushuntirdik. МСКТ, МРТ judayam ahamiyatli. Asoratlashgan holatda o'pkada bo'layotgan patologiya o'zgarishlarni 1 millimetr va undan ziyodni ko'rsatadi мультиспиральный kompyuter tomografiya. Endi keyingisi bu pikflometriya. Pikflometriya bu uchinchisi. Har bir shifokorda, oilaviy shifokorda qurollari набор iga kiritilgan, xuddi tonometrdek ham. Pikflometr oddiy apparat bo'lib, buni ixtiro qilinganga 200 yildan oshib ketdi. Bu mexanik apparat, kichkinagina plastmassa idishda bemorni chuqur nafas olib, to'liq puflaganda пиковый скорость ni ko'rsatadi, yana bronxlarda spazm bormi, yo'q ko'rsatadi. Buni grafigi bor. Grafiga ko'rsatkichni qarasa, yashil chiziqda bo'lishi kerak ertalab, kechqurun. Agarda yashil chiziqda bo'lmasa, unda berilayotgan davoning natijasi, effekti pastligi va bronxospazm davom etayotganligi, xuruj statusga bemor tushib qolishi mumkinligini haqida dalolat beradi. Demak, dorini shunga qarab to'g'irlashga bu talab bo'ladi. Har bir oilaviy shifokor pikflometr apparati bo'lishi kerak. Bu bilan bemorga qanday o'zi uyda o'tkazishni o'rgatish kerak va bemor buni grafikini yozib borishi kerak. Har safar qabulga kelganda oilaviy shifokorga ko'rsatish kerak. Keyingisi spirometriya. Spirometriya buni pulmonologda qiladi. Bu markaziy poliklinikada bo'lishi kerak. Tepadagi hozir aytganlarimiz hammasi oilaviy poliklinikada bo'lsa, spirometriya apparati bu markaziy poliklinikada bo'ladi, pulmonolog qiladi. Buni qilishdan oldin oilaviy shifokor ko'rigi yo'llanmasi, balg'am tekshirishi, rentgen yoki МСКТ si, МРТ si bo'lsa, unda pulmonologni ko'rigi to'liq bo'ladi. Demak, oilaviy shifokor ko'rigi, balg'am tekshiruvi, rentgen, o'pka rentgeni yo ko'krak bo'shlig'i organlari МСКТ, МРТ si bo'lsa, pulmonolog to'liq ko'rik qila oladi va spirometriyaning ahamiyati katta bo'ladi. Keyingisi, albatta, bu ko'pchilikka qilinadigan, yo'llanma beriladigan asoratlashgan holatlarda har xil demak, bronxiektatik kasallik yoki bo'lmasa o'smalar paydo bo'lganda, bu surunkali o'pka kasalliklarida bronxiektatik kasallik rivojlanishi mumkin. Bunda lavaj, o'sha kengayib ketgan bronxni muolajalar qilish to'g'ri keladi, bo'lmasa bemor yengillashmaydi. Bunda МСКТ, МРТ ko'ringandan keyin buni pulmonolog bronxoskopiya apparatiga yuboradi. Bronxoskopiya apparati markaziy poliklinikada bo'lishi kerak va tibbiy markazlarimizda buni mutaxassis, bronxoskop qiladigan mutaxassis qilib, lavaj qiladi, kengayib ketgan o'sha kaverna yoki bronxlarni tozalaydi va o'smalardan biopsiya oladi. Bu juda ahamiyati katta. Endi mana shular eng asosiy tekshiruvlar. Bundan tashqari, agar oilaviy shifokor va pulmonologda o'tgandan keyin alohida tekshirishlar ham bor. Misol uchun, bu onkomarkerlarni chetga qo'yaylik, mayli, bu onkologlarga yo'llanma bo'ladi. Endi bu antigenlar, har xil антитела lar, antigenlarga ishlab chiqqan антитела lar. Hozirgi vaqtda Coviddan keyin o'pka kasalliklarining asoratlari paydo bo'ldi. Ya'ni o'pka kasalliklarida o'pka vaskulitlari bilan boradigan kasalliklar anchayin ko'payib qoldi, uchrab turibdi hozir. Bu o'pka alveollarning, bronxiollarning базальный membranasiga qarshi, hujayralarga qarshi ishlab chiqilgan антитела lar titri tekshiriladi. Bu titr aslida bo'lmasligi kerak qonda. Agar paydo bo'lsa, demak, to'rtta kasallik haqida ma'lumot beradi. Bu vaskulitlar, ya'ni granulomatoz, angitlar, poliangitlar. Bular Gudpasture, poliangit granulomatozum Charles Rossa, Vegenera va mikroskopik poliangit. Shu to'rtta kasallik ehtimol qilinadi. Mana bunday holatda o'sha biopsiya olishga ham to'g'ri keladi. Unda MCT, MRTning natijasiga qarab va o'sha bazal membranaga qarshi антитела aniqlanadi. Mana shunday ahamiyatlarga ega. Endi savol tug'ilishi mumkin: boshqa analizlar ahamiyatlimi? Ha, umumiy analizlar ham ahamiyatli. Bu yallig'lanishni ko'rsatadi. Umumiy qon tahlilida agar umumiy qilinsa, formula qilinsa, eozinofillari oshishi, limfotsitlari oshishi, monotsitlar bilan oshishi, bu surunkali kasallik va virusli kasallik yo bakterial kasallik haqida ham ahamiyatga ega. Soy, leykotsitlar, leykoformalarni chapga siljisi, bu ahamiyatli. AXZ, anemiyaning, ya'ni o'pka to'qimalari eritropoyetinni ham ishlab chiqadi, albatta, gesperinni ham. Buning ahamiyati bor. Shuning uchun anemiya, surunkali kasallik anemiyasi rivojlanishi mumkin. Bu aralash anemiya hisoblanadi. Shuning uchun buni ahamiyatli. MCV, demak, bu eritrotsitlarning umumiy размер i qon tahlilida, umumiy qon tahlilida, formulada va gemoglobinlarni o'rtacha eritrotsitdagi borligi, bu ham ahamiyatli. Demak, o'sha eritropoyetinning kam ishlab chiqishi va surunkali anemiyaning, ikkilamchi anemiyaning, surunkali kasalliklar ikkinchi anemiya paydo bo'lishini ko'rsatadi. Albatta, surunkali nafas yo'llari va o'pka kasalliklarida asoratlarning oldini olish va uni to'g'ri davolash ahamiyatli. Shuning uchun bu tahlil tekshirishlar bir qismi oilaviy poliklinikalarda, misol uchun, o'sha balg'am tekshirish, rentgen, piknometriya har bir oilaviy shifokorda va laboratoriya yaxshi jihozlangan. Qolganlari bronxoskopiya, spirometriya, MCT, MRTga o'xshagan tekshirishlar, антитела lar, onkomarkerlar markaziy poliklinikada bo'lishi kerak. Shunda oilaviy shifokor jo'natgan, yo'llagan bemorlarga o'z vaqtida tashxis qo'yiladi va asorat o'pka, yurak yetishmasligining og'ir darajasiga olib kelmaydi. Surunkali nafas yo'llari, bronxlar va o'pka yallig'lanish kasalliklari, bular albatta o'pkada fibroz yoki bo'lmasa bronxoskop, atelektaz, emfizema, bronxiektatik kasallik rivojlanishi natijasida o'pkada qon to'xtab, qon yig'ilishining, u yerdagi morfologik o'zgarishlarni tubdan o'zgartiradi. Natijada o'pka arteriyasining kengayib ketishi, demak, легочной o'pka arteriyasining kengayib ketishi, o'pka arteriyasining gipertenziyasiga olib keladi. Buni aniqlash uchun albatta Doppler qilinishga to'g'ri keladi. Ana endi mana keldik, endi Doppler ham kerak bo'ladi. Agar oilaviy shifokor va pulmonolog bunga tavsiya qilsa, demak, yurakdan chiqqan katta tomirlar, aorta tomirlarini Doppleri zarur bo'ladi. Unda o'pka arteriyasi kengayib ketishi 25dan ziyod kengayib ketishi ahamiyatli. Uchinchi darajasi 30dan oshiq bo'ladi. Bunda og'ir kengayib ketish bo'ladi. Buni albatta. Kardiolog bilan birga davolashga to'g'ri keladi. Bundan tashqari, o'pka surunkali kasalliklari tez xuruj berishi, har 3 oyda, 6 oyda xuruj berishi, bu boshqa organlar zararlanishiga olib keladi. Ayniqsa buyrakni, yurakdan tashqari buyrakning amiloidoz kasalligiga, ikkilamchi buyrak yetishmovchiligiga olib keladi. Har qanday holatda o'pka surunkali kasalliklarida oilaviy shifokorning, oilaviy poliklinika ahamiyati katta. To'g'ri yo'naltirish uchun bemorni to'g'ri fizikal ko'rish, palpatsiya, perkussiya, auskultatsiya va balg'am, rentgen, asoratlashgan bo'lsa MSKT o'tishi, pikflometrda oilaviy shifokor har birida pikflometr apparat bo'lib, buni oson ishlatish, yashil chiziqda bo'lishi, bemorni пиковый скорость da chuqur nafas olib chiqazgandagi boyagisi bronxospazm yo'qligini ko'rsatishi juda katta ahamiyatga ega. Shuning uchun, hurmatli bizni kuzatuvchilar, mana shunday tekshiruvlarda, o'zi sanoqli 5ta, 8ta tekshiruvlarda har xuruj berganda yoki bo'lmasa bahor, kuz, qishda xuruj beradi nafas yo'llari surunkali kasalliklar. Bunda o'z vaqtida bu tekshirishlarni o'tib, to'g'ri rejali qilingan davolarni olib, kerakligi statsionarda, qolganini doimiy oilaviy shifokor nazoratida olib yursangiz, asoratlar bo'lmaydi, ko'p uzoq yashaysiz. Shuni biz sizga tilab qolamiz. Keyingi videolarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.